Wi-Fi texnologiyalari deyilganda bu kompyuterlarni va boshqa uskunalarni o'zaro simsiz ulash yoki bo'lmasam internet tarmoqlariga yoki boshqa ommaviy tarmoqlarga ulash imkoniyatini beradigan texnologiyalar tushuniladi hozirgi kunda. Endi Wi-Fi'ni tarixini oladigan bo'lsak, Wi-Fi'ni ustidagi ishlar o'tgan asrning 89-yilda boshlangan desak bo'ladi. Xalqaro elektronika va elektrotexnika muhandislar instituti qoshida 11-raqamni olgan ishchi guruh yaratiladi va 97-yilga kelibgina mustaqil standart yaratildi va buni asosida birinchi shu Wi-Fi tarmoqlari paydo bo'la boshladi. 8.2.11 deytamiz. Bu texnologiyalarda ma'lumot o'tkazish imkoniyatlari hali ancha cheklangan edi. 1 megabit yoki 2 megabit sekundiga uzatilardi. Mobil aloqa sohasini oladigan bo'lsak, u paytda mana GSM va GPRS tarmoqlari endi paydo bo'lib, u tarmoqlardagi tezlik 172 kilobit sekundni tashkil qilgan. Ya'ni bu bilan buni solishtiradigan bo'lsak, Wi-Fi texnologiyada ma'lumot uzatish tezligi bir necha karra oshganini ko'ramiz. Wi-Fi tizim ishlashi uchun albatta bo'lish kerak uskunalar bu ulanish nuqtasi deb aytamiz. Wi-Fi router deyishadi. Bu va albatta abonent uchun uskuna. Bu abonent uskunalari, abonent terminallari yoki adaptor ham deb aytamiz. Ular har xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Xo'p, endi Wi-Fi ni standartlariga to'xtaladigan bo'lsak, hali aytganimdek, mana shu birinchi standartimiz 97-yilda chiqqan 8.2.11 bo'ladigan bo'lsa, undan keyin 8.2.11b standarti chiqdi. Bu yerda tezlik 11 megabit sekundgacha yetdi. Undan keyin mana ketma-ket ikkita standart chiqdi. A va 8.2.11g standartlari. Bu standartlarda tezlik 54 megabit sekundgacha yetdi va mana 2009-yilga kelib 8.2.11n standarti chiqdi va bu standartda endi nazariy maksimum 600 megabit sekundgacha yetkazdi tezligini va nihoyat mana 2013-yilda tasdiqlangan va 2014-yildan bevosita uskunalar ishlab chiqayotgan standartimiz bu 8.2.11ac deb ataladi. Bu tezliklarimiz 6.7 gigabit sekundgacha yetdi va shu bilan Wi-Fi texnologiyasi o'sha 4-chi avlod texnologiyalar safiga qo'shildi, ya'ni o'sha 4-chi avlodning talablariga javob beradigan texnologiya bo'ldi. Simsiz texnologiyalarning hammasiga xos bo'lgan bir narsa bu axborot xavfsizligini ta'minlash, chunki simsiz texnologiyalarga hujum o'tkazish, ularga tahlid qilish nisbatan oson. Simsiz lokal tarmoq bo'lgani uchun xavfsizlik masalalari ancha dolzarb. Boshida misol uchun Wi-Fi hali unchalik taraqqiy topmaganida xavfsizlikka talablar sal nisbatan yumshoqroq bo'lgan bo'lsa, shu u paytda mana web degan protokolimiz bor. Bu o'sha shifrlash protokoli. Web protokoli ham yetarli bo'lgan o'sha davrda. 2000-yil, 2005-yilda yana ham kuchliroq bo'lgan VPA va VPA2 degan shifrlash protokollari ishlatilyapti. VPA2 protokoli haligacha mana hozirgi zamonaviy standartlarda ham ishlatiladi. Mustahkamligi ancha yuqori hisoblanadi. VPA2 degi kalit uzunligi mana 256 bitga yetkazilgan. Bu juda yuqori ko'rsatkich hisoblanadi. VPA2 ga bo'ladigan tahlil bu faqatgina shu login parol degan narsalarimiz bor. Shu narsalarni ko'p sonli iteratsiyalar yordamida ma'lum bir shaxsni parolini, loginini taxmin qilib topish yo'li bilan faqatgina buzish mumkin VPA2ni, a unga juda ko'p vaqt kerak. Shu nuqtai nazardan Wi-Fi ni hozirgi axborot xavfsizlik tizimi ancha yuqori deb hisoblansa bo'ladi. Wi-Fi tarmoqlari inson sog'lig'iga zarari bormi, xavfsizmi degan savol bo'ladi. Bu o'rinli savol. Xalqaro sog'liqni saqlash tashkiloti WHO degan tashkilotimiz bor. Buni ko'p yillik tadqiqotlari natijasida hali Wi-Fi ni aniq inson yoki boshqa jonzotlarni sog'lig'iga xavfi isbotlangani yo'q. Lekin shu bilan birga zararli ta'siri yo'q ham deb hech kim hali kafilligini ham bergani yo'q. Na xulosa qilamizki, imkon qadar o'sha foydalanuvchi o'zini ehtiyotini qilsa, o'ziga foyda bo'ladi.